Buni ko'rayotganlar, biz boshidan boshladik. Good Place kanaliga o'tib obuna bo'ling. Biz yozgacha dahiy bo'lib ketishimiz kerak. Nightberry Freddy Fazbear o'yini, конечно, kimgadir qiziq bo'lmasa ham, menga похуй, o'ynayapman. Birinchi videoda нормальный просмотр bo'ldi. 13 ta. Vau. Biz 5 ta подписчик imiz, подписчик larimiz 5 ta. Короче, biz o'yinni boshladik. New game. Soat tungi 12. Eshikni yop. Eshikni yop. Kameralar tekshirib turishimiz kerak. Ochada. Olma telefonni, olma. Olma, olma hay. Olma telefonni. Ay, ay, ay. Chalg'itadi bizni ishdan. Mana 3 ta деловой o'tiribdi. Bittasini qo'lida gitara, bittasi bo'ynida bir narsa, bittasi futbolkasi bor ekan. Деловой lar. Tualet, bayram zal, parda, chiroq, qorong'i ko'cha, Freddyning rasmi, yana qorong'i yo'l. Shift. Kollaboratsiya. Chicken. Chicken bir narsa edi. Freddy Fazbear. Nightmare. Nightmare Freddy Fazbear. Tananan tan tan taran taran tararararan tan taran. Yeah! Yeah! Menga pops obuna bosing. Uzoqdan beri videolar chiqmayotgandi, 3-4 kundan beri. Chunki hamma kasal, bir ебаный virus chiqqan, заебал. Заебал. Zaryadimiz buncha tez ketyapti. 38, 37, 36, 35. Yomon tez ketyapti. O'chir ventilyatorni. Yoqmayapti ventilyator. Ikkala eshikni qulflab tambalab o'tiribman. Ko'tlar kelib qolmasligi uchun, то есть. Ko'tlar turgani yo'q. Uh. Hammasi joyida. Zaryadim kam qoldi. Ko'tlarni yo'qotmasligimiz kerak. Kameralar hammasi yaxshi, hozircha toza. Zaryadim tugagandan keyin ko'tlar boshlashadi qichishdi. Hozir bittasi yo'q qoladi. Hozir. Ko't bilan hozir bittasi yo'q qoladi. Ana, ana, ana. Hozir, hozir. Voy, блядь, ulgurmadim, ulgurmadim. Ulgurmadim, ulgurmadim. Ana qaysi tarafdan? Qaysi tarafdan? Ana, ana, ana. Ana, ana, ana. Ko't, ko't, ko't. Dun, dun, dun. Yeah. Unga kerak bo'lsa Telegram kanalda, Tolipov Play kanalida. O'yin qiziq, qiziq, to'g'ri. 3 ta qism bor ekan, 3-qismiga tushunmadim, lekin grafikasi ancha yaxshi. 2, 3-qismlar, конечно, chiqadi. Короче, подписка bosing. Подписка bosmagan ko'rgan gey. Mayli, obunangiz ham kerak emas, ko'rsangiz bo'ldi, like bossangiz bo'ldi. Obunangizni ko'tingizga tiqib qo'ying.